Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Pullmaker. Shunday bir xabarni yetkazmoqchiman. Video juda ham qisqa bo'ladi. Hamster Combat o'yinining tokenlari bozorga chiqishi biroz kechikishi mumkin. Nimaga? Chunki bugun yangi level ochildi, ya'ni yangi daraja, yangi status, xohlaganingizcha nomlashingiz mumkin. Bu yerda ko'rib turganlaringizdek, meniki legendarni statusda turibdi, ko'pchilikniki master, juda ham ko'pchilikniki esa grand master. Demak, eng balanti grand master edi, endi esa undan ham balanti lord paydo bo'ldi. Lord nimasini olish uchun, statusini olish uchun 1 milliard token yig'ish kerak bo'ladi. Demak, bu birjaga chiqadigan tokenni kechikishini bildiradi. Nimaga? Chunki bular o'yinni cho'zishyapti, ya'ni biz yana o'yinni davom ettirishimiz uchun. Undan tashqari ikkinchi faktor, hozir yaxshi ketyapti. Har kuni o'yinchilar qo'shilyapti. O'sha Telegram kanaliga ham har kuni obunachilar qo'shilyapti. Shundan biz ko'rishimiz mumkinki, ya'ni hali sovigani yo'q. O'yin hali o'sha qizib turibdi, yaxshi o'zini tempida ketyapti. Hozirni o'zida bozorga chiqib ketish ertadan, bu biroz ahmoqlik bo'ladi. Ya'ni ozgina kechiktirish bu bir tarafdan to'g'ri qaror. Chunki ular ko'proq iloji boricha odam yig'ishlari kerak bo'ladi. Demak, shuning uchun yaqin o'rtada listing kutmagan bo'lardim. Sizlar uchun esa bu juda ham yaxshi imkoniyat, ko'proq o'zingizni prokachat qilishingiz mumkin. Ya'ni o'sha kerakli darajalarga yetishingiz, o'sha прибыль в час, o'shani ko'tarishingiz mumkin va boshqa ishlarni qilishga ulgurasizlar. Ayniqsa yangi kirib kelganlar uchun bu juda ham yaxshi yangilik. Demak, men uchun esa umuman farqi yo'q. Bugun chiqadimi yoki 1 yildan keyin chiqadimi, chunki men hatto 3 yildan beri bitta loyihaga kirganmiz. O'shani 3 yildan beri kutyapmiz. Shuning uchun menda sabr bilan hammasi joyida. Kim shoshilayotgan bo'lsa, yigitlar, sizlarga shunday maslahat beraman, shoshilmanglar. Shunchaki sinib qolasizlar oxirida. Ko'pchilik shoshilib, tezroq pul ishlash uchun qandaydir harakatlarni qilib, har joyga yozib, har xil savollar bilan. Shart emas, yigitlar. Shunchaki oxirida xafa bo'lib qolasizlar. Bu yerdan juda ham katta pul ishlayman deb o'ylamanglar. Lekin o'ynashda davom etinglar, kim biladi. Notcoin'ni ko'rgan bo'lsanglar, hozirda juda ham yaxshi ko'tarilib ketdi va yaxshigina foyda keltirdi ko'pchilikka. Shu bilan cho'zib o'tirmayman, videoni yakunlayman. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Oxirgacha ko'rgan bo'lsanglar, rahmat. V opisaniyada pastda ssilka qoldiraman, shu joydan bu botlarga o'tishinglar mumkin o'yinlarga va undan tashqari birinchi ssilka bu asosiysi Telegram kanal. U yerga albatta o'tib obuna bo'linglar. U yerda faqat bu o'yinlar emas, sizlarga 2 daqiqa ham emas. 50 sekund men uchun yetadi, tushuntirib o'taman. Faqat bu o'yinlar bilan bog'liq ma'lumotlar emas. Bizning Telegram kanalda umumiy kripto bilan bog'liq ma'lumotlar bor. Bu o'yinlar ham kirib ketadi ichiga. Va har qanday bu o'yinlarning orqasidan to'g'ri siz kriptoning o'zagiga kirib borasiz. Har qanday savollarga javob olishingiz mumkin. U yerda bizning obunachilarimiz juda ham hozirda, demak, tajribali bo'lib ketishgan. Obsuждение, ya'ni izohlar bor, chat bor u yerda, kommentariya. U yerga kirib, har xil savollar bersanglar, har bitta savollarga menimcha javob ola olasiz. Agarda javob ola olmasanglar, albatta bizning administratorlarimiz sizlarga e'tibor qaratishadi. Bo'ldi, shu bilan videoni yakunlayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Hammaga katta foyda, katta прибыль.